smart english mar the smartest way to learn English. Smartest way to learn englishe english. assalomu alaykum barchaga mening ismim akmaljon husanov smart english o'quv markazining rahbariman bilasiz bizda xorijdan kelgan mutaxassislarimiz bor jumladan amerika kanada angliya va hamda eron davlatidan kelgan mutaxassislarimiz bor ko'plab o'zbek yoshlari bizga murojaat qilishadi biz ham ushbu inglizlarni o'zi bilan yarim soatlik da dars olsak ozgina ingliz tilimizni tekshirib ko'rsak bo'ladimi deb ushbu murojaatlar yuzasidan ajoyib bir loyiha boshladik endi sizning orzuingiz amalga oshishi mumkin ushbu loyihamizning nomi istalgan mavzuda haqiqiy ingliz bilan dars qiling yoki muloqot qiling deyiladi qarang siz inglizni o'zi bilan bitta o'quvchiga bitta o'qituvchi bo'lib 30 minutlik dars ola olasiz onlayn tarzda va ushbu loyiha hozirda juda ham arzon narxda belgilangan chunki sizga ushbu imkoniyatni taqdim etish uchun keling shu loyihamiz haqida ustozimizning o'zi ozgina tushuncha bersa ovrt esa Good afternoon. My name is Christian Bonk. I'm from Canada and I'm one of the large and growing staff of native speakers and uh, international teachers that we have here at Smart English. We would love to have you join us now for some personal and one-on-one -on -one conversation practice. That means if you want to choose your own topic or perhaps choose a topic from the IELTS database of many topics to prepare for an exam, whatever your reason, if you want to come and practice your English in a relaxed and friendly and informal environment, we would love to see you. Thank you. Thank you so Yeah, yeah, exactly. If you'd like to test your English and IELTS skills, yeah, for example, speaking as well. Agar gapirish mahoratingizni ielts standartlar asosida sinamoqchi bo'lsangiz ham bemalol ushbu darslarga qatnashishingiz mumkin bo'ladi See you in the class. Bye bye. Bye. Follow Follow us us on social media. Follow us on social media.